Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli futbol muxlislari. Barchangizni qadim va navqiron Buxoroga taklif etamiz. Buxoro markaziy o'yingohi bugun O'zbekiston Superligasi 23-turidan o'rin olgan, biroq biroz avvalroq bizga namoyish etilgan kadrlarda ko'rindiki, muxlislar oqimi davom etmoqda. Jamoa sardorlari kichik qur'a tashlash jarayonini o'tkazib olishdi. Azizbek Turg'unboyev hamda Dilshod Jo'rayevlar. Bugungi uchrashuvni, demak, boshqarib boradigan tarkibi o'ziga xos taktik sxema va Ulug'bek Baqoyev va Maksim Shatskix samimiyat ila bu paxtakor jamoasi tarkibi, aynan Maksim Shatskix tanlagan tarkib. Siz bilan birgalikda 23-turning eng so'nggi o'yinini kuzatib boryapmiz. Bu turdan o'rin olgan bir qator bahslar ortda qolib bo'ldi. Hozir sariq kartochka ko'rsatilyapti Muhammadjon Rahimovga. Bosh hakam. Yana bir bor e'tiboringizga havola etaman. Ravshan Abduvohidov, qanot hakamlari Shohnur Yo'ldashev va Sardor Hakimovlar. Surxonni 1-2 hisobda mag'lub etdi. Nasaf Metallurg uchrashuvida 2-0 hisobi qayd etildi. Qashqadaryoliklar foydasiga hushtak biroz avvalroq chalingandi. Turda qayd etilgan natijalarni mana shu to'xtalishdan foydalanib yakuniga yetkazib qo'yay. Andijon OKMKga imkoniyatni boy berib qo'ydi. 0-1. Turon Yaypan jamoasi So'g'diyonani taslim etdi. 1-0. Olimpik Qizilqum uchrashuvida esa nursiz durang qayd etildi. Siz bilan birgalikda ham ko'proq. Mabodo Buxoro 2-0 hisobida aytaylik Paxtakorni mag'lub etsa, u holda Qizilqumdan o'tib oladi. 12-o'ringa chiqdi. Yana bir hujum, faol, standart vaziyat yuzaga kelmoqda aynan buxoroliklarda. Muhammad Qodir Hamraliyev raqibiga nisbatan qo'pollik ishlatdi. Mana shunday standart vaziyatlar xavfli. Barbar ehtiyotkorlikka urg'u qaratgan holatda hujumga o'tilgan. Ushbu epizodda ham boshqacharoq qaror, olisdan yo'llangan zarba xavfli chiqdi, lekin aniq bo'lgani yo'q. Odatiy uslubda harakat qilishga eshitdingiz-a? Og'zingni yopib o'yna degan ma'nodagi so'zlarni. Endi Hojimat Erkinov chap oyog'iga to'g'riladi, zarba yo'llaydi, darvozabon qaytardi. İlk save. Bu qadar jiddiy zarba edi deya olmaymiz, lekin Hojimat Erkinov yaxshi harakat qilganligini ham alohida e'tirof etish zarur. Sport kompleksi ancha juda ham chiroyli stadion. Mana shu stadion bir necha yillar oldin O'zbekiston Kubogini qabul qilgandi, finalini qabul qilgandi. Ortiqboyevga ham sariq kartochka ko'rsatildi. Xolmatov ichkariga uzatma, imkoniyat, zarba yo'llandi. Yaqin masofadan Hojimat Erkinov noaniq zarba yo'llamoqda. Ahalga qarshi Osiyo Chempionlar Ligasi uchrashuvining yana bir faol futbolchilaridan biri. Mana juda ham yaxshi nuqta edi. Shunchaki to'pni to'g'irlab yuborish kifoya edi, biroq Hojimat qoldi. O'yinda harorat ortmoqda. Sayfiyev kartochkali faol bu. Kartochkali faol. Chunki Farrux Sayfiyev o'zi xatoga yo'l qo'ydi va raqibini o'tib ketmasligini maksimal ta'minladi qo'pollik bilan. Номер и вместо него вышел 19 номер Банашак Прежмислав. Paxtakorning bo'ydor futbolchilari raqib jarima maydonchasi ichiga yetib kelishgan. Azmiddinov ham shu yerda.
ichkariga uzatma zarba yo'llandi, xavfli chiqdi mana bu zarba, lekin aniq bo'lgani yo'q. Demak, jamoalar tarkibiga to'xtalsam bo'laveradi. Paxtakordan boshlayman. Darvozada 36-raqamda Pavel Pavlyuchenko, himoyachilar chap, yakka kurashlarda ancha ustunlikka ega Erkinov zarba yo'llayapti, darvozabon qaytardi. Xavfli baribir hujumat Erkinovni bo'sh qoldirish. Endi bu yog'iga do'stlar, bor diqqat e'tiborimizni o'yinga qaratishimiz mumkin. Ichkariga uzatma, zarba yo'llandi darvozabon yana o'z o'rnida. Nega o'yinga e'tiborimizni, bor diqqatimizni qaratamiz deyapman? Chunki bu yog'iga endi har ikki jamoa ham maksimal jamoalarning turnir jadvalidagi o'rni, umumiy tarixi va har xil faktlarni e'tiboringizga havola etdik. Uzatma, darvozabon chizgidan to'p o'yinga kiritiladi. Mana chiroyli tarzda zarba yo'llangandi. 4 nafar raqib qurshovida. Demak, Nikayev ham zaxiraga olindi. Bu arada esa Paxtakor hujum tashkil etyapti. Chiran zarba yo'lladi. Ikkinchi vaziyatni. Ha, mana bu epizod. Dragon Chiran raqibiga nisbatan qo'pollik ishlatganmidi degan savol yuzaga chiqyapti. Hojiakbar Alijonov uzatmani ijro etib bergandi. 7-chi raqamga kelgan Muhammadjon Rahimovga 6-chi raqamga o'tdi. Bor, bor. Kamol maydonga tushdi. Paxtakor muxlislari harakat qilgan. Cheramning o'zi ham nishonlashga shoshmadi. Gol. Qo'pollik ishlatganmidi? Raqibiga nisbatan yoki yo'q? Mana. Diqqat qilamiz. VAR yordamida vaziyat ko'rib chiqildi va hakam erkin zarba orqali to'pga kiritilish kerakligini. Ma, yaxshi xatti-harakatlar. Zarba yo'llandi, darvozabon qaytardi. Pavel Pavlyuchenko. Chiroyli tarzda tashkil etildi hujum. Mana Buxoro qarshi hujumda ancha xavfli ekanligini ko'rsatib qo'ydi hozir. Xoltorayev to'pni o'tkazib yubordi. Aleksandr Stanislavlevich esa mana bu zarbani yo'llagan. Pavel Pavlyuchenko turgan nuqtaga bordi zarba. Paxtakor hujumda Aleksandr Stanislavlevich ichkariga uzatma, zarbaga qadar ish yetib bormadi va yana bir bor kornerdan to'pni o'yinga kiritib berishadi mezbonlar. Cheran esa tezroq harakat qilishi kerakligini bilan o'yin bor ekan. Xato! Buxoro himoyasida xato yuzaga kelgandi, lekin paxtakorchilar vaziyatdan foydalana olmadi. Mana kuzataylik. Cross chalg'iganimizda top qo'lga tegdi deb e'tiroz bildirishga harakat qilyapti. 96-daqiqa o'tib boryapti. 5 daqiqa vaqt ketdi deyarli VAR uchun. Ravshan Abduvohidov ruhdagi yangradi. Cheram, Kokich, Dragon topga yaqinlashdi. Zarba yo'lladi. Kokich qaytarmoqda. Yana bir zarba, gol! Dragon 90+6-daqiqada penaltidan dastlab unumli foydalana olmadi, lekin qaytgan to'pga aniq zarba yo'lladi. Luka Kukich o'ziga berilgan mas'uliyatni ortig'i bilan bajarib bergandi. To'pni qaytara olgandi, lekin himoyachilarning vazifasi edi qaytgan to'pga birinchi bo'lib yetib borish. Cheran esa sovuqqonlik bilan vaziyatga yakun yasayapti. 1-0. Bu yog'iga ko'ramiz endi Buxoro qolgan daqiqalar mobaynida vabankga borarmikan? Ikkinchisini ham qaytarishi mumkin ekan-a Kukich.
Endi bu aytayapman, darvozabonning mutlaqo aybi yo'q. Luka zo'r o'ynab berganda. Payl Cheran bitta ofsaydda gol kiritdi, aniqroq qo'pollik ishlatgan holatda gol kiritdi. Ikkinchisini esa qoida buzarliksiz zarbaga qadar ish yetib bormadi. Mana endi zarba qarshi hujumga chiqib ketyapti. Paxtakor 5 nafar sherlar vakili oldinda tezlikda Aziz Turg'unboyev bir nafar raqibni chiroyli tarafda ortda qoldirdi. A'lo darajadagi uzatma Hojimat Erkinov to'pni yo'qotib qo'ydi. Va aynan mana shu pallada uchrashuv bosh hakami o'yinga yakun yasab beryapti. E'tirozlar hakamga nisbatan Buxoro futbolchilarida to'laligicha yakunladi o'yin yoki